Voy, dam original bo'lyapti, dammi. Mana bugun dam oldik. Dam originali bo'ldi. Massaj qanday, massaj? Чётки, чётки, друг мой, как? Жить в мире с Богом Hammasi чётки. Shapkaga necha baho shapkaga? Qachon sizlar borib mana maza qilib dam olib. Чтобы я заметил, что весна вокруг цветет. Voy! А на реке уже растаял. Maza qilib suv yer tagidan bir ancha chuqurlikdan chiqqan bir muzdek suv, maza qilasizda, sog'lig'ini yaxshi ko'ringlar, yosharib, maza qilib yuraveringlar. Mana shu bizda iyun oyida musobaqasi bor. Tayyorgarlik o'zini yo'lida ketyapti. Ha? Zo'r botir agar. Xolos, kuzatishda davom etinglar, g'alabalar qadrat turibdi. Suvga. Mana o'zimizni maza qilib o'tiradigan anaqalarimiz bor, mana joylarimiz bor. В любви к друг другу по подобию Творца. Koshona. Я не забуду вашу силу и добро. Хоть и судьба нас разводила иногда, мы не расстанемся, надеюсь, никогда. В единстве нашем наша сила от Творца. Bu videoni yaqin do'stlarga tashlab qo'yinglar. Damni originali bu. Damni mashina olish kerak.